ko'chaga chiqsa, xuddi saunaga kirganda issiq gup etgan havo kiradi, to'g'rimi? Vapshe ko'chani issig'iga chidab bo'lmayapti. Bitta qo'lni ko'tarsa, podmushka janavar xol, qimmat kiyimdasizlar. Takoy yasab olgansizlar, eng xunuk narsa. Mana mashi joy. Hol bo'lib tursa, dog' bo'lib tursa, yoki kim bilandir ko'rishmoqchisiz, qo'lingizni berdingiz. Shunda chilp etib yopishsa, konechno g'alati. To'y hashamga bordingiz, har xil mehmonxonalarga bordingiz, mehmonga bordingiz, oyoq kiyimni yechdingiz, gup etgan hid chiqdi. Achimsiq, piyozga o'xshagan nordon g'alati qo'lansa hechisi, konechno neudobno. To'g'rimi? Nima qilsa bo'ladi deb so'rashingiz mumkin. Yechimi bor. Bittagina ukolim uzoq bilan ikki martagina qilinadi. Og'rusiz, ishonchli va samarali. Deyarli hammaga mumkin bo'lgan muolaja bor. Kichkinagina ninamda ukolimni olaman, shpritsimga kichkinagina ninani tiqaman, maxsus dorimni tortaman va sehrli qo'lchalarim bilan ukol qilaman. Voy, ukol qilasizmi? Qo'rqamiz ukoldan degan ayollar, qizlar erkaklar bor. Ayniqsa erkaklar. Chumolining razmeridek kichkina ninacha. Sizlar o'zingizlar menga topshirasizlar, men bilib o'zim ishimni qilaman. Qarabsizlarki, qo'linglarni ham bemalol ko'tarasizlar. Qarabsizlarki, bemalol qo'l berib ko'rishasizlar. Bemalol acham-acham qilib ko'rishasizlar. Qo'lansa hit bo'lmaydi, achimsiq hit bo'lmaydi. Bu hamma problemalardan qutulish yo'li, ayniqsa hozir sezon payti jazirama issuvda. Neudobno, конечно, qimmat kiyim olasizlar. Zo'r bo'lib atirlar sep olasizlar, i atirga qo'shilib kirhidi. Qo'shilib kelsa, xona eng dishovi hit mana mashi bo'ladi. Qimmat fransuzki brendovi atir, dubayski atirlarda etellab turgan achimsiq hit. Vaqti kelsa, mana men degan atirlar ham, duxilar ham, parfyumlar ham ter hidini olmaydi. Tez bitta qimmat atir setmaymiz, o'sha pulini olamiz, nima qilamiz? Sayda kosmetologga kelamiz. O'sha pulla Sayda kosmetologga atamiz, endi bitta pul uchun ani qiziqtirmayman, prosta bitta qimmat atirni puli ketishi mumkin. Bitta muolajani olasizlarki, qarabsizlarki, bu tellash bilan xayrlashasizlar. Davolovchi bezarar ukollarim bor, xolasizlar ham, xolamasizlar ham terlashdan xalos bo'lamiz.